Kerakmidi shu sanga deysizlarmi, do'stlar? To'g'ri, man shart bajaraman deb, va'damda turaman deb qanaqa holga chiqib qolganimni qaranglar. Chang bo'ron bo'lyapti, mana bu yoqdan chang kelyapti. Mayli, man ozgina qoldi. 30 soat qoldi, do'stlar, hammasiga chidadim. Mana kecha ham uxlamasdan ozgina uxladim. Bilol do'stimiz keldi keyin kechqurun, mana qaranglar. Qani? Ahvolni ko'ringlar. Hamma yoq chang bo'lib ketdi. Bu yoqda efir o'chgan yo'q, do'stlar, mana. Hamma bir-biri bilan подписка tashlash bilan ovora. Xullas, do'stlar, men sizlarga bir xabar aytmoqchiman. Men endi bu yerda Nedikdan video qo'ya olmayman. Faqat endi videolarim mana shu Rayada qo'yiladi. Hamma voqealarni, hamma hodisalarni Rayadan qo'yaman. Do'stlar, kuzatib turinglar, Rayaga obuna bo'lib o'tib olinglar. Bu akkauntimga mayli endi bosmasalar ham mayli. Lekin Rayaga подписаться qilsanglar, men Rayada bo'laman. Rayani akkaunti menda. Rayadan hammaga obuna bo'lib tashlayman, do'stlar. Давай, o'tib подписка qilinglar. Faqat endi bu Nedikdan o'zimni o'sha talantimni qilgan videolarni qo'yib yuraman. Endi Rayadan shu holatlarni, voqealarni, hodisalarni, qayerga ketadiganlarimni qo'yib sizlarga zo'r-zo'r o'yinlar, sovg'ali o'yinlarni Rayada o'tkazaman. Kuzatinglar, do'stlar. Men hammasiga chidayman inshaalloh.